Yo'l harakati qoidalarining 8-bandida mototsikllar bilan bir qatorda mopedlar va ularga tenglashtirilgan mototransport vositalarini boshqarmoqchi bo'lgan shaxslarda A toifadagi haydovchilik guvohnomasi bo'lishi talab etiladi. Hozirgi vaqtda avtomobil yo'llarida ayrim havaskorlar mopedlarga tenglashtirilgan mototransportlar, masalan, kvadratsikl, tritsikl yoki skuterlarni boshqarib yurgan shaxslar ularda A toifadagi haydovchilik guvohnomasi bo'lishi zarurligini hali bilishmaydi yoki bexabar. Ularning orasida hattoki 13, 14 yoki 15 yoshdagi bolalar ham bor. Vaholanki, qoidalarga ko'ra 16 yoshdan kichik bo'lgan shaxslarga yo'lda mopedni boshqarishga ruxsat berilmaydi. Belgilangan tartibga ko'ra ham A toifadagi haydovchilik guvohnomasi 16 yoshga to'lgan shaxslarga beriladi. Qoidalarga ko'ra mototsikl va mopedlarda harakatlanishdan oldin haydovchi va yo'lovchilar motoshlem kiyishlari va uni qadab olishlari shart. Shuningdek, yo'l belgilari va chiziqlarining talablariga rioya qilishlari hamda tungi vaqtlarda harakatlanishda yoritish chiroqlaridan foydalanish talablariga rioya qilishlari kerak. Agarda mototsikl va mopedlar hamda ularga tenglashtirilgan mototransportlar, masalan, kvadratsikl, skuterlar, shina protektor qoldiqlarining balandligi 0.8 mm'dan kam bo'lsa, ulardan foydalanish taqiqlanadi. Yo'l harakati qoidalarida belgilangan talablarni buzgan moped haydovchilari uchun O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksida javobgarliklar belgilangan. Masalan, 125-moddaga ko'ra, moped haydovchilarining mototshlemlardan foydalanish qoidalariga rioya qilmasligi bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. 138-modda 1-chi qismiga ko'ra, moped haydovchilarining yo'l harakatini tartibga soluvchi signallarga bo'ysunmasligi, yo'l belgilarining talablariga rioya etmasligi bazaviy hisoblash miqdorining 3/1 qismi miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. 138-moddaning 5-chi qismiga ko'ra, moped haydovchisi mast holda yo'l harakati qoidalarini buzishi bazaviy hisoblash miqdorining 3/3 miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Agarda moped haydovchisi mastlik holati bo'yicha tekshiruvdan o'tishdan bo'yin tovlasa, 136-moddaning 3-chi qismiga ko'ra, bazaviy hisoblash miqdorining 3/3 miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Hozirda A toifadagi haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmay turib, yo'llarda mopedlar yoki ularga tenglashtirilgan mototransportlar, masalan, skuterlarni boshqarib yurgan ayrim shaxslardan tegishli bilimlarni olib, A toifadagi haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lgandan so'ng, ushbu vositalarni boshqarishlarini, shuningdek, ayrim ota-onalardan 16 yoshga to'lmagan farzandlariga yo'llarda mopedlar yoki ularga tenglashtirilgan vositalarni boshqarishlariga ruxsat bermasliklarini so'rab qolamiz.